Endi undan keyin nomer prikazasini kirgizamiz. Bu narsalar nima qilish shart emas. Bo'ldi, men asosiy shu joyi kerak bo'ladi. Menga записать zakrit qilaman va mana 6-dnevniy рабочий неделя bor, 5-dnevniy рабочий неделя. Demak, создать qilaman bu yerdan ham. PNFL o'zini kirgizadigan bo'lsanglar, aynan начисление зарплаты qilaman. Bo'ldi. Demak, mana men bu holatda endi undan tashqari Assalomu alaykum. Ko'pchilik so'ragan narsalardan bittasi aynan xodimlar. Hozir bugungi darsimizda xodimlarni qanaqa qilib ishga olamiz, xodimlarni prikazlari qanaqa qilib chiqadi, undan keyin ish haqi qanaqa qilib to'g'ri hisoblash kerakligi va qaysi joylarga kirib, adresni to'g'rilash kerakligini ko'rib chiqamiz umumiy hisobda. Bu uchun eng birinchi qiladigan narsamiz zarplata и kadriga o'tamiz. Kadridan keyin biza aynan сотрудникini ko'radigan bo'lsak, hali hech qanaqa сотрудникimiz yo'q. Shuni hisobiga aynan zarplata kadrida прием на работу qilamiz. Прием на работу qilib qaraganimizda mana hech kim ishga olinmagan. Misol uchun rahbarni ishga oladigan bo'lsa, qanaqa holatda qanaqa qilib ko'rishimiz mumkin. Xo'p, u uchun birinchi bo'lib biz создать tugmasini bosamiz. Yangi ishchi qabul qilayotganligimiz uchun. Misol uchun bu ishchimiz 1-martdan ishga kelgan bo'lsin. Nimaga aynan 1-mart deyapman? Hozir tushuntirib beraman. Nima sababdan 1-martligini? Chunki ish haqini mart oyiga hisoblab ko'rsatishim uchun bu narsa kerak bo'ladi bizga. Endi undan keyin nomer prikazasini kirgizamiz. Demak, qaysi prikaz bilan kelgani, misol uchun buniki birinchi prikaz bo'lsin, farqi yo'q. Kim qanaqa ketma-ketlikda qo'yadigan bo'lsa, shuni ko'rsatadi. Undan keyin подразделение, asosiy подразделение bo'lishi mumkin yoki bo'lmasam ishlab chiqaruvchilar va hokazo. No bizada asosiy основной bo'lib turadi. Undan keyin должность kirgizamiz. Demak, должность bosib показать qilsak, bizda hali hech qanaqa должность yo'q. Shuning uchun bu yerda birinchi bo'lib создать qilaman. Создать qilamanda naименованиеga misol uchun rahbar, direktor deb yozaman. Masalan, rahbar bo'lsin, aynan rahbar qilib yozadigan bo'lsa, qisqacha nomi ham rahbar bo'ladi. Bo'lishi mumkin tam direktor yoki u kim bo'lishi mumkin, yozishingiz mumkin yoki bo'lmasam uni farqi yo'q, generalniy direktormi? U narsalar nima qilish shart emas. Bo'ldi, men asosiy shu joyi kerak bo'ladi. Menga записать zakrit qilaman va должностьga rahbar deb kirgizaman. Endi grafik работы. Grafik работыda bu 5 kunlik ish kunlarimiz ham mavjud, 6 kunlik ish kunlarimiz ham mavjud. Mana 6-dnevniy рабочий неделя bor, 5-dnevniy рабочий неделя bor. Misol uchun bu bizda 6 kunlik ish kunida ishlasin rahbarimiz. Endi keyingisi сотрудник degan joyda aynan kimni ishga olganimizni ko'rsataman. Показать qilaman. Demak, создать qilaman bu yerdan ham, chunki menda hozir u rahbar yo'q. Agar sizlarda aynan PNFL mavjud bo'lsa, litsenzioniy versiyasi bo'ladigan bo'lsa, PNFL o'zini kirgizadigan bo'lsanglar, bu PNFL dan bemalol o'zi tortib oladi. Agar kimda aynan litsenziyali versiyasi bo'ladigan bo'lsa. Agar u bo'lmaydigan bo'lsa, oddiy dars paytida ishlayotgan narsalar yoki litsenziyasi olinmagan bo'ladigan bo'lsa, u holatda просто familiya imya отчествосini kirgizib ketsanglar bo'ladi. Mana misol uchun заполнить по PNFL qilaman. Dani bosganimdan keyin mana menda hamma PNFLlari bo'yicha hamma kerakli hujjatlarni to'ldirib berdi. Kerak bo'lsa pasportning daniylarini va hokazo hammasini kirgizib chiqsanglar bo'ladi. Men hozir bu narsaga vaqt ketkizib o'tirmayman. Bu yerdan men просто hozir bu xodimni записать zakrit qilamanda, mana menda Halikov chiqdi tabelniy nomerlar. Agar tabelniy nomer o'zgartirmoqchi bo'lsanglar, bemalol o'zgartirib olsanglar bo'ladi. Halikov Sherzodni kirgizdim. Endi Трудовой договор, aynan mehnat shartnomasi tuzilishi kerak deb aytgandim. Mehnat shartnomasi Jidoksdan yuborilgan bo'ladimi, elektronniy bo'ladimi? O'shani kirgizib qo'yish kerak bo'ladi. Demak, yangi shartnoma bu bilan tuzayotganim ko'rsataman. Dogovor nomerim misol uchun 1 bo'ladi. 1-mart kuni mehnat shartnomasini imzolashganman. Endi agar uni periodi bo'lsa, qachongachadir ishlaydigan bo'lsa, unda shundan shungacha aynan ish kuni bo'ladi deb yozsa bo'ladi. Bo'lsa записать qilaman. Aynan shu shartnoma bo'yicha men buni ishga olganimni ko'rsataman. Data priyoma deganda bu qachondan ish boshlagani 0103 qilaveraman. Bu joyini ham aynan 1-martdan ishga kirgani. Undan keyin agar испытательный срок bo'ladigan bo'lsa, u ma'lum bir muddatga испытательный срок berilgan bo'lsa, u holatda tam 15 kun, 20 kun, 1 oy, 2 oy va hokazo buni ko'rsatib o'tsanglar bo'ladi. Menda испытательный срок deylik.
data sozdание 1-mart kuni aynan bu joy shakllangan bo'lsa ko'rsatib o'taman. Ana undan keyin добавить bosaman. Добавить bosgandan keyin показать ceni qilaman. Aynan nima bo'yicha oylik to'layotganim, doplata заработал выходные, там va hokazo yakshanba kunlari ishlagan yoki premium olgan. Endi menda оплата по окладу bo'ladi. Aynan okladi mavjud bo'ladi. Direktori va o'sha oklad bo'yicha ko'rsataman. Sizda boshqa narsa bo'ladigan bo'lsa, boshqacha qilib ko'rsatsanglar bo'ladi. Misol uchun 12 million ish haqi olsin aynan bu rahbarimiz. Bo'ldi. Привести закрыть qilaman. Menda hozir prikazim tayyor bo'ldi. Agar buni просто pechatga qo'yadigan bo'lsam, mana bu holatda prikazim kelib chiqadi. Uni raspechatga qilib pechat urib qo'ysanglar ham bo'ladi. O'zingizlar prikaz qilgan bo'lsangiz, o'zingizlarning prikazinglarni ham qilsanglar bo'ladi. Bo'ldi. Demak, menda hozir bu xodim ishga kirdi 1-martdan. Misol uchun 5-6 ta xodim oldinglar, hammasini ko'rsatib, prikaz qilib kirgizib chiqasizlar. Xuddi shu asnoda sozdать qilib ketdi. Endi agar PNFL bo'lmaydigan bo'lsa, misol uchun sizlarniki tam litsenzionni versiyasi emas, lekin litsenzionni versiyaga o'xshab ishlaydi. Yaxshi, hammasi ishlaydi, muammosi yo'q. Bu yerda mana bu yerda просто yozsanglar bo'ladi. Misol uchun Quyosh yozdim, jinsini tanlaysizlar, tug'ilgan kunini, PNFL-ni va hokazo hammasini tanlab, записать закрыть qolsanglar bo'ladi. Bunaqa imkoniyat ham bor, shuning uchun siqilib o'tirish shart emas, aynan menda litsenzionni emas yoki bu narsa emas deb. Xo'p, undan keyin endi misol uchun bir oy ishlar bo'ldi. Halikov Sherzod bir oy ishlar bo'ldi-da, o'shani bo'yicha biz oyligini hisoblashimiz kerak bo'ladi. Qanaqa qilib, nima ketma-ketlikda bu xodim oyligini hisoblashimiz kerak. Zarplata kadriga o'taman. Aynan zarplata kadrida bizda tabel bor. Tabelga o'tib, tabelga kirganimdan keyin yangi tabel sozdать qilaman. Demak, yangi tabel sozdать qilib, aynan mart oyini oyligiligini ko'rsatib o'taman. Endi undan keyin data sozdание, misol uchun начисление beryapmiz 31-mart holati bilan bo'lsin. Aynan 31-mart holati bilan biz начисление berayotgan bo'laylik. Endi bu yerda aynan ko'rsatamiz, martni to'liqligicha oladimi yoki 15 kunlik oladimi yoki birinchi 15 kun yoki ikkinchi 15 kunlik ham yoki qaysi sanadan qaysi sanagacha hisoblash kerakligini ko'rsatamiz. Tekushий месяц полный mart oyligini olganimizni ko'rsatamiz mana. Endi bu hammasi to'ldirildi, kerakli narsalar to'ldirildi, просто заполнить bosaman. Заполнить bosganimdan keyin menda mana bu narsa chiqadi. Endi явка degani ya'ni ishga kelgan kuni, ya degani, v degani выходной bo'lgan bo'lsa. Agar atgul bo'lsa, misol uchun kelmagan bo'lsa, adresda bu narsa прогул deyiladi, kelmagan bo'ladi o'sha kuniga. Bu yerda mana bunaqa прогул deb yozsanglar bo'ladi. Aynan o'sha kuni ishga kelmagan, hech qanaqa sababsiz mana прогул degan joy bo'ladi, pr deb yoziladi. Misol uchun mana bunaqa bo'ladigan bo'lsa. No, bizning holatimizda прогул qilmagan deylik, misol uchun har kuni kelgan bo'lsa. Endi 12 million kelinglar, mana bir kun прогул bilan ko'raylik, qanaqa hisoblab beradi adingiz, o'sha narsani o'zingiz uchun tushunib olishga. Bo'ldi, hamma narsasini to'ldirdim. Записать bosaman. Endi pechat qiladigan bo'lsam, aynan menda ko'rsatib beradi. Mana bu tabel esingizdan chiqmasin. Raspechatga qilib qo'yinglar yoki bo'lmasam, aynan shu faylni olib nima qilinglar. Mana bu yerda прогулы bor, ko'rdinglarmi? 3-mart kuni misol uchun прогул qilgan xodim. Xo'p, bo'ldi, hammasi bo'ldi. Провести закрыть bosaman. Menda tabel o'tdi. Ana endi bu yerda tabelda hamma xodim o'zi chiqadi. Hozir menda bitta bo'lgani uchun men заполнить bosganinglardan keyin hamma xodiminglar, misol uchun 5-6 ta xodim bo'lsa 5-6 ta, 200 ta bo'lsa 200 tasi hammasi chiqib keladi. Undan keyin zarplata kadriga o'taman. Aynan начисление zarplata qilaman. Demak, endi men начисление berishim kerak bu xodimga. Demak, necha pul oylik olishini hisob-kitob qilib ko'rishim uchun sozdать bosaman. Sozdать bosgandan keyin mart, 31-mart holatiga ko'ryapman dedi. Tekushий месяц заполнить bosaman. Заполнить bosganimdan keyin mana Halikov Sherzodni 23 kun ish kunidan 11,5 million oylik hisobladi. Sababi bir kun ishga chiqmadi. Bir kun ishga chiqmagani uchun 500 mingni o'zi ushab qoldi. Ana o'sha holatdan chiqarsak bo'ladi. Tabelga kiradigan bo'lsak, mana tabelda 23 kundan bir kuni прогул bo'lgan. Demak, 22 kunga hisoblab berdi oyligini.
umumiy hisobda 11,5 million oylik chiqarib berdi. NDFL-ni hisobladi, Единый социальный ijtimoiy soliq hisobladi va 11.500 so'm INPS-ni hisoblab berdi. Провести qilaman, bo'ldi, provodkasini o'tkazib olaman buni, aynan bo'lishini va провести zakrit qilaman. Menda hozir hamma narsasi o'tdi. Ko'radigan bo'lsanglar, оборотga kiraman, оборотный saldoviy ведомостьga o'tib, formirovka beradigan bo'lsam, hozir aprelda beryapti bu. Misol uchun mart oyinikini formirovkasini beradigan bo'lsam, mana hamma holati kelib chiqadi. Demak, 64 dagi, ya'ni soliqqa bo'ladigan qarz 1.380.000, endi mamtiyatda qarz bor ekan, undan 11.500 so'mi INPS ga ketayotgani, 65 ichida 1.380.000 bilan 11.500 o'tiribdi. Buni ichini ko'rib ko'radigan bo'lsak, misol uchun обороткasini ochadigan bo'lsak, umumiy hisobda mana 65 dan 94 ga berayotgani 1.380.000 va 11.500 INPS ga natijasiga bo'layotganini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Bo'ldi. Demak, mana bu holatda endi undan tashqari oyligini o'zini mana 67-shu ko'radigan bo'lsak 11.500.000 oylik natijasiga bo'ldi. Undan 1.380.000 ni podoходный налог bilan INPS yig'ilgani xodim qo'liga 10.120.000 so'm olish kerak bo'ladi. Qanaqa qilib amaliy buxgalter bo'lsam ekan? Qayerga bormasam shot yotlar, qonun yotlar, masala ishlar. Buxgalterlar rostdan ham shunaqa masala ishlab yurarmikan? Assalomu alaykum. Unda men Otabek Kadirov sizlarni 11-may soat 11:00 da start oladigan, offline-da ham, online-da ham yonma-yon bo'ladigan haqiqiy bosh buxgalterlar kursiga taklif qilaman. Kursimiz 100% amaliy darslar bilan haqiqiy buxgalter bo'lish hissiyotlari bilan bo'lib o'tadi. Siz birinchi darsdanoq o'zingizni bosh buxgalterdek his qilishni boshlaysiz. Ishlab chiqarish, savdo, xizmat ko'rsatish, qurilish, oshxona, restoran bo'ladimi, kafe bo'ladimi, aynan eksport, import, valyuta operatsiyalari bo'ladimi? Haqiqiy shu korxonalarning bosh buxgalteri bo'lish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Birinchi darsdan onlayndagilar ham, offlayndagilar ham his qilishni boshlaydi. Aynan 11-mayda start oladigan kursimiz umuman boshqacha atmosfera, boshqacha darslar va boshqacha hislar bilan bo'lib o'tadi. Joyingizni mana shu raqamlarga qo'ng'iroq qilib band qiling, chunki joylarimiz onlaynda ham, offlaynda ham chegaralangan. Ortig'ini qabul qila olmaymiz. Joyimiz unaqa rezinkali emas. Shuni hisobiga. Umuman buxgalteriyaga doir bo'lgan barcha hujjatlar, buxgalter bo'lib ishlash uchun nimalar zarurligi va buxgalteriyaning amaliyoti qanday bo'lishi, buxgalter bo'lib ishlashda qanday qilib o'zingizni ko'rsatishingiz lozimligi haqida aynan shu darslarimiz bo'lib o'tadi. Adines deysizmi yoki boshqa platformalar deysizmi? Aynan bu darslarda hammasi bo'ladi. Eng asosiysi, boshqalardan ustun tarafi bu kursi. Bu barcha darslar video tasmalarga yozilib, o'zingizga yuborib qo'yiladi va bemalol uyingizda darsdan keyin, darsdan oldin tomosha qilib, yana ham o'zlashtirish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Demak, 11-may soat 11:00 da diydor ko'rishguncha salomat bo'ling, haqiqiy bosh buxgalterlar.